Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan eng so'nggi sport yangiliklarini yetkazib beruvchi FIFA 90+ kanali. Bu jamoa bilan yo'lim tugadi. Islombek Ismoilov O'zbekiston U17 terma jamoasidan ketganini e'lon qildi. O'zbekiston U17 terma jamoasi bosh murabbiyi Islombek Ismoilov jamoaning Qatarda bo'layotgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatidagi ishtiroki haqida fikr bildirdi. 33 yoshli mutaxassis bu haqda o'zining Facebookdagi sahifasida yozib qoldirdi. Hurmatli muxlislar, futbol ixlosmandlari, ota-onalar, murabbiylar va O'zbekiston futboli uchun kuyib yonadigan aziz yurtdoshlar, bugun biz jahon chempionatidagi ishtirokimizni yakunladik. Shu bilan birga 3 yil davomida yuragim bilan xizmat qilgan U17 jamoamizning ham faoliyati nihoyasiga yetdi. Bu yo'l men uchun shunchaki ish emas edi. Bu sharaf, mas'uliyat va Alloh bergan sinov bo'ldi. 3 yil davomida biz bu jamoa bilan mashaqqatli mashg'ulotlar, quvonchli g'alabalar, og'ir mag'lubiyatlar bilan yonma-yon bordik. Yaxshi kunlarda ham, yomon kunlarda ham birga edik. Osiyo chempionligi bu avlodning matonati va mehnati. 2025-yilda Osiyo chempioni bo'lish bu bolalarimizning jasorati, mehnati va intilishi. Bu natija O'zbekiston futboli tarixiga oltin harflar bilan yozib qo'yildi. Hech qachon unutmayman. Har bir mashg'ulotda, har bir turnirda biz O'zbekiston bayrog'ining sha'nini himoya qildik. Har bir o'yin oldidan bitta fikr bo'lardi: bu vatan uchun jon fido. Men murabbiy sifatida bir narsaga qat'iy amal qildim. Adolat va halollik. Hech kimning ismini, klubini yoki tanish bilishligini emas, faqat mehnatini, xarakterini, munosibligini tanladim. Bu jamoaga chaqirilgan har bir futbolchi bunga haqli edi. Shu qarorlarim uchun bugun ham, ertaga ham boshim baland. Bizni qo'llab-quvvatlagan, duo qilgan, ishonch bergan O'zbekiston xalqiga bosh egib minnatdorlik bildiraman. Biz sizning muhabbatingizni, sizning mehringizni har bir daqiqada his qildik. Sizning ishonchingiz bizning eng katta kuchimiz bo'ldi. U17 terma jamoasining har bir muvaffaqiyatida UFA rahbariyati, texnik bo'lim va futbolni rivojlantirishni maqsad qilgan barcha insonlarning ulkan hissasi bor. Menga ishongan, men bilan birga yonib kuygan, har bir mashg'ulotda va har bir musobaqada yonimda yurgan yordamchi murabbiylarimga, shifokorlarga, analiz bo'limiga, butun shtabga alohida minnatdorchilik bildiraman. Sizlar bo'lmaganda bu yo'l bu darajada kuchli bo'lmas edi. 3 yil davomida men bilan ishlagan barcha futbolchilarimga aytadigan gapim bitta. Sizlar mening faxrim bo'lib qoldingizlar. Maydonda yutdingiz ham, yutqazdingiz ham, lekin hech qachon taslim bo'lmadingiz. Men sizlarga ishonaman. Sizlar hali katta futbolni zabt etasizlar. Sizlar O'zbekiston futbolining ertangi kuni, ertangi yulduzlarisiz. Bu yakun bir eshikning yopilishi emas, bu yangi bosqichning boshlanishi. Bugun mening yo'lim bu jamoa bilan tugadi. Rahmat, O'zbekiston. Rahmat, mening ukalarim. Rahmat, barcha qo'llab-quvvatlagan yurtdoshlar, dedi Islombek Ismoilov. Shuningdek, biz ham Islombek Ismoilovga hamda U17 terma jamoamizga kelgusida omad tilab qolamiz. Omad siz u bizni aslo tark etmasin.